Yangi sabzavotlar, barra go'sht bu mukammal uyg'unlik. Bugun sizlar bilan hidini o'zi ishtahani ochib yuboradigan dimlama tayyorlaymiz. Bugungi tayyorlaydigan dimlamamiz biroz o'zgacha bo'ladi. Shuning uchun videoni oxirigacha ko'ring. Yangi chiqqan sabzavotlarni yaxshilab yuvamiz, artamiz va ichiga oldindan tayyorlab olgan qiymani joylaymiz. Qo'y go'shtini kubik shaklida to'g'raymiz, tuz va zira solamiz, yaxshilab aralashtirib, cho'pli issiqga siqlab olamiz. Bo'mbo'sh qozonga avval dumbalarni teramiz va dumba ustidan qo'y yoki mol go'shtini terib chiqamiz. Go'sht ustidan birinchi piyoz solamiz, bu go'shtimizni yumshatadi. Keyin esa yangi chiqqan sabzavotlar va tayyorlab olgan hamma mahsulotlarimizni birin-ketinlikda qozonga terib chiqamiz. Endi esa qozonimizni gaz plitasiga qo'yamiz, ustini yopib, pastroq olovda 2 soat davomida dimlab pishirib olamiz. Bu ovqat uchun ishlatilgan barcha kerakli mahsulotlar ro'yxatini video tagida yozib qoldiraman. Juda ham foydali va vitaminlarga boy bu taom uchun bitta like bosib, sizga tayyorlab berish kerak bo'lgan yaqinlaringizga yuborib qo'ying.